Мына паспорт бар менде. Ha. Boshqa pulim yo'q elimda to'laga. Чёрный da emasmi? Yo'q, чёрный da emasman. Umuman kredit olib ko'rmaganman. Чёрный da emas. Ha. Чёрный da bo'lmasa, Aha. bir pasportga joy beramiz. Hech yerda bo'lmagan, hech kim ishlamagan ishni bunda bizlar ishlaymiz, jo'ra. Akmal, серьезно aytyapman. Серьезный, Beruniy City uylarida bugun 16 iyun 2026 yil 16 iyul. To'g'rimi? Akmal, shu videoni odamlar ko'rib kelsa, topolmay qolsa, ertaga bizlar blogermiz. Yuzimiz qora bo'lib qolmaymi? Javob. To'g'ri, 2 kunning ichida atasga o'tirib, shunda joyli etamiz. Shunda Biroq Aha. vaqti borda, Aha. chegaralangan. 10 kun. 16 iyul bo'lsa, 26 iyulgacha amal etadi bu aksiya. Shunda shu 10 kunning ichida ulgurib kelib qolish kerak, a? Ava, 10 kunning ichida ulgurgan ulgurdi, 10 kunning ichida bir pasportga shunda 2 kunning ichida kadastrlar chiqib turibdi. Oldi sotdi etamiz, kreditini chiqaramiz, bo'ldi. Meni joylaytasanmi shunda? Albatta. Ma, Bundan tashqari adresini tushuntirib ketsangiz birinchi. Adres Ishonch, Beruniydagi Ishonch savdo markazining orqa tarafida. Akmal, buna video guvoh bo'ladi. Azamat ong bilan o'ylashgan holda ishlaringmi? O'ylashdik. Серьезно. O'ylashdik. Ertang hammasini o'zim to'lab bermay aytib qo'ying. Yo'q. Undan boshqa nima sovg'alar bor bunaqa? Hali prizlar bor. Aha. 74 xonadonga 74 dona sovg'a bor. Aha. Televizor, холодильник, konditsioner, kir mashinalar qo'yilgan. Bosh sovrin nuvi. Eng главный sovrin paket Cobalt. Remontlab yashang, xohlasangiz remontlab beramiz. Под ключ bo'lsa. Al, sog' bo'ling, video cho'zilib ketmasin.